Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akalar, xush kelibsizlar. Andijonimizga. Chet el komandalardan kimga болеть qilasiz? Barselona aka. Barselona bo'lsa, aka, Barselonani o'yinchilarini sanashdi. Kim 5 sekund to'xtab qolsa, yutqizadi aka. Bo'laveradimi? Faqat shartimiz yo'q hozirgi o'ynayotgan, yo'q o'ynab ketganlar. Ikkovini Hozirgi aralash. o'ynayotgan. Hozirgi o'ynayotganlar. Bo'ldi, boshlaymiz bo'lsa. Ter Stegen. Xo'p. Va Yamal, Chesney, Pedri, Rafinha, Bernard, Bernard, Balde, Lewandowski, Kubarsi, Ferran Torres, Araujo, Ya bo'ladi. Qiyin narsa ekan aka. Ey, o'ynang aka, yutug'imiz bor edi. Mayli, yutug'imizni beramiz. Rahmat. Chunki nimaga bizga mehmon bo'lgani uchun albatta o'zimiz Rahmat. homiylarimiz 222 yanuvchilar. Ro'zamiz aka, zo'r bo'ladi stadionda turib og'iz ochish. Mana aka, 222 Andijon klubini homiylari suvimiz bilan iftorlikdan Akalar, rahmat. yutasizlar. Watch your corner, watch your corner.